Ertalab tong sahar yana qo'ng'iroq qilib uyg'otar. Biram shirin uyqu payti biroz meni ranjitar. Iymonimni mustahkamlab haq yo'lni u ko'rsatar. Mehribonim senga rahmat, senla go'zal tong otar. Hali sen, hali men baxtli bo'larmiz. Kim aytdi bizni ajraladi deb? Hali biz ikimiz baxtli yasharmiz. Kim aytdi bizni urushadi deb? Hali sen, hali men baxtli bo'larmiz. Kim aytdi bizni ajraladi deb? Hali biz ikimiz baxtli yasharmiz. Kim aytdi bizni urushadi deb? Shirin so'zing bilan yaxshi kunim o'tar, qayg'u yo'q. Go'zal yuzing yurak naqshi, sen borsanki ko'ngil to'q. Erkaliging yarashadi, kel seniyam erkalay. Mayli bugun darsing ko'pdir, seni bezovta qilmay. Hali sen, hali men baxtli bo'larmiz. Kim aytdi bizni ajraladi deb? Hali biz ikimiz baxtli yasharmiz. Kim aytdi bizni urushadi deb? Hali sen, hali men baxtli bo'larmiz. Kim aytdi bizni ajraladi deb? Hali biz ikimiz baxtli yasharmiz. Kim aytdi bizni urushadi deb? Panoramaga yana yangi kinolar ketdi, seni oboraymi ko'rgani? Yoki parkka boramizmi karaoke etgani? Agar qo'rqmasang kachela uchgani. Bugun menimcha san repetitorga borasan, men uchun sani o'qishing muhimroq. Sani orzularing menga doim kuch beradi, shu sababli o'qi jonim yaxshiroq. Hali sen, hali men baxtli bo'larmiz. Kim aytdi bizni ajraladi deb? Hali biz ikimiz baxtli yasharmiz. Kim aytdi bizni urushadi deb? Hali sen, hali men baxtli bo'larmiz. Kim aytdi bizni ajraladi deb? Hali biz ikimiz baxtli yasharmiz. Kim aytdi bizni urushadi deb?